Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir qiziq intervyu jarayonlarini tomosha qilamiz. Boshladik. Yaxshimisiz? Hozir sizni uzata qilamiz. 1 va 3 dekabr qanday kun deb o'ylaysiz? 3 dekabr Xalqaro nogironlar kuni. To'g'ri. 1 dekabr bilmayman. 1 dekabr esa OITSga qarshi kurash kuni. Keyingi savolim 8 va 10 dekabr qanday kunlar? 8 dekabr Xalqaro konstitutsiyamizni qabul qilingan kun. 10 dekabr gimnimizmi yoki To'g'ri, gimnimiz, matriyamizni qabul qilingan kuni. Sog' salomat bo'ling. Javoblar uchun rahmat. qayta ko'rsam bo'ladi? Videomizni to'liq qismini Telegram kanalimiz Asaka Digital kanalimizda ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Sizlarni bezovta qilaman maylimi? 1 minutga. Da. 1 va 3 dekabr qanday kun? Bilmaymiz opa. 8 va 10 dekabrchi. 10 dekabr kuni da Sizdan shuni kutaylik. 8 va 10. Madhiya kuni bilan. Nima bu? Muncha молодецmi, ha? Madhiya kuni. Rahmat javob.